Xabar berganimizdek, jazo muddatini o'tayotgan, qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan yana 426 nafar shaxs prezidentimizning farmoniga ko'ra af etildi. Davlatimiz rahbarining mazkur tashabbusi muborak Ramazon hayitini nishonlash arafasida xalqimizga xos ezgulik, bag'rikenglik, insonparvarlik, mehr-oqibat va kechirimli bo'lishdek olijanob fazilatlarning yorqin ifodasidir. Hayit ayyomi ko'plab yurtdoshlarimiz xonadoniga qo'shiloq bayram bo'lib kirmoqda. Chunki ularga ko'pdan buyon kutgan shirin ne'mat, o'z qadrdonlari didorini ko'rish nasib qilyapti. O'zbekiston Respublikasi prezidentining jazo muddatini o'tayotgan, qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan bir guruh shaxslarni af etish to'g'risidagi farmoni ana shunday imkoniyat berdi. Farmonga muvofiq muborak Ramazon hayiti munosabati bilan hamda O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 109-moddasi 23-bandiga asosan bilib-bilmay jinoyat sodir etgan, hozirgi vaqtda qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qaytib o'tgan jazo muddatini o'tayotgan 426 nafar shaxs af etildi. Shunaqangi baxtlimanki, ich-ichimga sig'mayapti meni baxtim. Meni prezidentim shunaqangi af etdiki, jinoyat qilgan yerimda oilasini bag'riga borsin. Qaytib hech qachon jinoyat qilmasin deb menga bir marta imkoniyat berdi. Hech qachon bu imkoniyatni suiiste'mol qilmayman. Hech qachon bu yerlarga kirmayman. Prezidentimizga mingdan ming rahmat aytaman. Xalqimdan uzr so'rayman, kechirimlar so'rayman xalqim. Qilgan ishimdan pushaymonman. Onamni yuzini yerga qaratdim. Bolalarim qiynaldi, ayolim arqamdan yugurishib ancha sarson bo'lishdi. Jazoni ijro etishda davomida har bitta aybimga har kuni qattiq pushaymonligim bildim. Har bir daqiqada uyimdagilarim, qizlarim nima qilyapti, farzandlarim katta bo'lib qolganini ustiga. Ozodlikka chiqib, mashinam bor, ishlarim qilib, ballarim qadriga yetib, oila qanaqa qadriga ekanligini mana shunga kelib tushundim. Ko'chada yurganingizda bilinmas ekan. Mana bag'da oilamni qadriga, onamni, hammani qadriga qattiq yetdim. Uyimdagilar ham xursand bo'ldi. Prezidentimizga rahmat deyman. Qaytib bu yo'llarga kirmasligiga va'da beraman. Hujjatga ko'ra af etilgan shaxslarning 135 nafari jazodan to'liq ozod qilindi. 200 nafari jazoni o'tashdan muddatidan ilgari shartli ozod qilinadi. 26 nafarga tayinlangan jazo yengilroq jazo bilan almashtiriladi. Shuningdek, 65 nafar shaxsga tayinlangan ozodlikdan mahrum etish jazosining muddatlari qisqartiriladi. 6 yilga ozodlikdan mahrum bo'lgan edim. Mana iltimos meni shu ko'rib pushaymonligimni ko'rib, 1 yil 2 oyda prezidentimiz tomonidan mana nimaga tushdim, aybga tushdim. Men buni hech qachon esdan chiqarmayman. Elimga, yurtimga, o'zbekman deb o'zbekni qadrlaydigan xalqimga xizmat qilaman, xudo xolasa. Muddatidan oldin chiqib ketyapman. Qilgan ishimdan mingdan ming pushaymonman. Kech bo'lsa-da tushunib yetdim hamma yoqqa. Prezidentimizga kattadan katta rahmat. Chiqqandan keyin namoyishlar shug'ullanmoqchiman. Farmonga muvofiq af etilganlarning 11 nafarini chet el fuqarolari, 50 nafarini ayollar, 13 nafarini 60 yoshdan oshgan erkaklar, 157 nafarini yoshlar hamda 5 nafarini taqiqlangan tashkilotlar faoliyatida qatnashgan shaxslar tashkil etadi. Muhtaram prezidentimizga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Qanchalik xursandligimni tasavvur ham qilolmaydi. 3-4 oy orasiga tushib, tushunib yetdim qilgan qilmishlarimni qanchalik og'irligini, xatolarimni. Bundan buyog'iga to'g'ri halol mehnat qilib, oila a'zolarimni yonida, bag'rida bo'lib bunaqa jinoyat ko'chasiga yaqinlashmasdan halol umr kechirmoqchiman. Rahmat prezidentimizga af qilgan. Endi boshqa qaytarilmaydi bu. Shu yurt uchun, shu yurtning, shu bolalarning kelajagi uchun endi xizmat qilishga so'z berdim menakay. Shu xudo xolasa bunday bu yo'lga qaytib kirmaydi. Hammamiz xursand bo'ldik. Xatolaringizni kechirdingiz, javob berdingiz. Prezidentimizga rahmat. Loyim sog' salomat bo'lsin. Prezident farmonida af etilgan shaxslarni oilasi va yaqinlari bag'riga qaytarish, ularning ijtimoiy hayotga moslashishi, foydali mehnat bilan shug'ullanishlari, sog'lom turmush tarzini yo'lga qo'yib, jamiyatda o'z o'rnini topishlari uchun ko'mak berish yuzasidan mas'ul vazirlik va idoralarga tegishli topshiriqlar berildi. Mana bugungi kunga qadar 7 yil ichida 6 mingdan ziyod fuqarolarimiz bugun af etildi va bularni yildan yilga o'sha jamiyatda o'z o'rnini topayotganligi va o'zini ham ishini ham oilasida bir hurmatga
sozovor bo'layotganligidan biz ko'rib turibmiz, guvohi bo'layapmiz. Rehabilitatsiya jarayoni samarali o'tishi uchun hammamiz oldimizda juda katta vazifalar turibdi. Bularni birinchi navbatda mana shu oilasiga kelib, mana shu yerda bolalari bilan baxtiyor bo'lish uchun, bu yerda turmush o'rtoqlari bilan, ota-onasi uchun bir kerakli shaxs bo'lib, jamiyatda o'zini o'rnini topish uchun birinchi navbatda sog'lig'ini tiklash masalalari, albatta sog'liqni saqlash organlari bilan ko'rib chiqishimiz yoki o'zini kasbi bo'layotgan bo'lsa, shu kasbni qanday qilib rivojlantirish, malaka oshirish masalalari yoki ishga joylashish masalalari yoki agar kasbi bo'lmaydigan bo'lsa, uni yangi kasblarni egallashi uchun sharoitlar yaratib berish, mana shunday bir katta imkoniyatlar berilyapti. İnsan ulug' uning qadri yuksak. Ulug' ayyom kunlarida yuzlab shaxslarning af etilgani, ularga muruvvat ko'rsatilgani. O'zbekistondagi insonparvarlik siyosatining xalqimizga xos bag'ri kenglik, olijanoblik va mehr-oqibat fazilatlarining yaqqol ifodasidir. Prezident farmonining asl mohiyati ham shunda aslida.